Assalamu alaikum dostlar. Bugün bizim nişanımız aslında Xiaomi 12 Lite 5G bo'ladi. Ushbu telefon eksklyuzivli model, ya'ni ko'rinishi ham juda ham chiroyli. Shuningdek 67 watt turbo charging, ya'ni yarim soatga qolmasdan telefoningiz 0 dan 100% bo'ladi. Ekranlari 120 Hz Super AMOLED ekran, kameralari 108 megapiksel va shu bilan birga yuqori ranglarga sezuvchan bo'lgan, ya'ni ranglarni juda ham aniq yarqi qilib olib beradi videoga. Stabilizatsiyasi zo'r, ya'ni videoga olgan paytda bemalol harakatlansiz bo'ladi, kamera siltanib shu olgan holatda olmaydi. Ya'ni ultra slim deydi bular korpusini, tekis, ya'ni silliq, juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli ranglari, ayniqsa qaysidir ma'noda korpusi iPhone 14 Pro Max'larni ham eslatadi. Xiaomi 12 Lite'ni albatta tavsiye qilaman. Juda ham zo'r telefon. Selfie kameralari ham juda ham yorqin rangda oladi va selfie kamerasining stabilizatsiyasi zo'r, ya'ni kontent olgan paytda bemalol o'zingizni videoga olib harakatlanib ketsangiz, telefon shu olib yoki kadrda buzadigan holatda video tasvirlaringizni ko'rsatmaydi. 120 Hz aytganimdek va ekran yorqinlik darajasi ham juda ham yorqin. Bunda o'yin o'ynash, video filmlarni ko'rishlik insonga boshqacha bir zavq beradi. Ya'ni 120 Hz bu uyimizdagi televizorlarimizdan yaxshi sifati, kachistvasi, tezligi juda ham tez. Ekranini sizga yorqinlikni ko'rsatib berish, ya'ni ma'lumotni yetkazib berish tezligi juda ham zo'r. Va xuddi iPhone'larga o'xshaydi. Korpuslar, to'r burchak atroflari. Ushbu telefonlarimizni zamon muddatlik to'lov savdo markazlaridan 6, 10, 12 oy muddatga bo'lib to'lashga xarid qilishingiz mumkin. Unutmang, biz sizga doim eng yaxshilarini, eng sifatlilarini ilinishdan davom etamiz.